qarindoshlar. Sharq Turkiston surgunda hukumat televiziyasining xabarlar programmasini ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Xitoyning bölüp o'tish va kontrol qilish taktikasiga qarta sagak bo'lish va qarshi turish intayin muhim ahamiyatga ega. Sharq Turkiston surgunda hukumati va Sharq Turkiston milliy harakati 5 aprel Sharq Turkiston milliy qo'zg'olonining 33 yilligini xotirlash munosabati bilan namoyish o'rinlashtirdi. Xitoy G'ubilik kitobxonasidagi kitoblar yig'ib olingandan keyin yana qaytarib berildi. Amerika chegara mudofaa idorasi tutib qilingan elektronlik uskunalarning 3dan 1 qismining Amerikaga kirgizilishiga yo'l qo'ydi. Tunda tafsiliy mazmunlarni diqqatingizga sunamiz. Su uxlaydi, düşman uxlamaydi. Sharq Turkistondagi turk millatlari orasiga Xitoy yaloqchilarini qo'llanish orqali fitna fasod, bo'lgunchilik va nifaq urug'larini termoqda. Ba'zi qozoq qarindoshlarimiz axborot vositalarida ochiq-oshkora bo'lgunchilikni targ'ib qilib, Uyg'urlar bilan qozoqlarni ayirishga tirishgan. Qozog'istonda necha yil ilgari qurilgan Atajurt inson haqlari tashkilotining qurg'uvchi rahbari Serikjon Bilashov Uyg'urlar bilan qozoqlarning tamoman o'xshamaydigan ikki millat ekanligini, mustaqil yashashga to'g'ri kelsa, Uyg'urlar bilan birga yashamay, Mo'ng'ullar bilan birga yashashni xohlaydiganligini bildirgan. Hatto Sharq Turkiston davlatini Stalinning qurib Sharq Turkiston ismini qo'yib berganligini jar solgan. Bosh ministerimiz Salih Xudoyor apandi uning tutqun qilinishdan burungi maydoni bilan tutqun qilinishdan keyingi maydonining o'xshamaganligini tanqid qilib, qattiq raddiya berdi va Sharq Turkiston surgunda hukumati 11 mart kuni axborot e'lon qilib, Xitoyning bo'lish va kontrol qilish taktikasiga qarta sagak bo'lish va qarshi turishning ahamiyatini bayon qildi. Axborotda mundaq deyildi: Xitoyning bo'lish va kontrol qilish taktikasiga qarta sagak bo'lish va qarshi turish intayin muhim ahamiyatga ega. Xitoy imperialistlari va ularning xoin sheriklari Sharq Turkiston xalqining, bo'libmi qozoqlar va Uyg'ur xalqining orasiga ayrimchilik selishga urinayotganligi diqqatimizni tortdi. Uyg'ur, qozoq, qirg'iz, o'zbek, tatar, mo'ng'ul qatorliq barliq Sharq Turkistonliklar Xitoy imperializmi va uning yaloqchilarining Sharq Turkiston xalqi orasiga ayrimchilik selib, dushmanlik qilishiga qattiq qarshi turdi. Yaqinqi ig'vogarchilik Sharq Turkiston va uning xalqining mustaqilligini qayta qo'lga keltirish, Xitoy imperializmining bo'ysundirishidan saqlanish tirishchanligining ochiq-oshkora oldini oladi. Barliq Sharq Turkiston xalqi Markaziy Osiyo oilasiga tava bo'lib, ota-bobolari bir, yiltizi tutash. Uyg'ur, qozoq, qirg'iz, o'zbek, mo'ng'ul va boshqa Markaziy Osiyodagi etnik guruhlar tarixdan beri birga teng mavjud bo'lib yashab, Xitoy tajovuzchi imperializmiga qarshi birlikda kurash qilgan. Aksicha, yaqinqi imperialist tashviqoti Xitoy Kompartiyasi va uning yaloqchilari tomonidan qilingan bo'lib, Sharq Turkiston xalqi orasida hech qanday chetishish yo'q. Sharq Turkiston xalqi bilan Xitoy imperializmi o'rtasidagi chetishish Sharq Turkistondagi Uyg'ur, qozoq, qirg'iz, o'zbek qatorliq turli qarindosh millatlar o'rtasidagi chetishish bo'lmasdan, balki Xitoy imperialist tajovuzchilari bilan bo'lgan chetishishdan iborat bo'lib, ular birlikda mo'rini mo'riga tirab kurash qilib, 1933 yili va 1944 yili mustaqil Sharq Turkiston Cumhuriyetini qurib chiqib, hayotini qurbon qilib, qon ter bedeliga davlatning egilik huquqi va zamin butunligini qo'g'digan. Yo'qotish, vayron qilishni maqsad qilgan tashviqotlar, parchalash, ayirib etish urug'larini chechishlar Sharq Turkiston xalqiga vakillik qilolmaydi. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, ularning kimligi Uyg'ur, qirg'iz, qozoq, o'zbek, mo'ng'ul qatorliqlardan iborat. Ularning orasiga ayrilish urug'ini chetishma tug'dirish yangi Xitoy imperializmining Sharq Turkiston xalqini bo'lib kontrol qilish taktikasi bo'lib, xuddi burungi Xitoy imperializmi bilan Rus imperializmining davlatimizni parchalab, ishg'ol qilib olish, bosh egdirish uchun kuch kiritib, bo'lgunchilik tug'dirib o'ynagan o'yinlarga o'xshaydi. Tarixda birlik bo'lgan vaqtimizda biz intayin kuchlangan va bo'ysundirilmagan. Qalayimqanchilik tug'dirish bizni ojizlatadi, Xitoy imperializmining quliga aylantiradi. Biz Sharq Turkistonlik Uyg'ur, qozoq, qirg'iz, o'zbek, tatar, mo'ng'ul qatorliq barliq Sharq Turkistonliklarni sagak bo'lib, Xitoy imperializmining an'anaviy bo'lish va kontrol qilish taktikasiga qarshi turishni umid qilamiz. Biz Sharq Turkiston xalqidan Xitoyning mushuningga o'xshash an'anaviy bo'litish va bo'ysundirish o'yinlariga dum tushmasligini o'tinamiz. Birlashish bizni kuchlantiradi, bo'linish ojizlashtiradi. Sharq Turkiston xalqi o'zining energiyasini va tirishchanligini Xitoyga qaratishi, bir-birini nishonga olmasligi, davlatimiz va uning xalqining beshiga keladigan mavjud tahdid ustidan g'olib kelishi, ota-bobolarimizning izini besib, bog'larimizni mustahkamlab, millatimizning kuchlanishi va birlashish uchun kurash qilishimiz lozim. Biz barliq Sharq Turkistonliklarga yana qayta chaqiriq qilamizki,
Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz, O'zbek, Mo'ng'ul qatorliq millatlar bir-biri bilan zich ittifoqlashib, milliy birlikni yangidan kuchlantirib, birlikda kurash qilib, Xitoyning Sharq Turkistondagi imperializmini, mustamlikasini, ishg'oliyatini, irqiy qirg'inchiligini oxirlashtirishi kerak. Xitoy imperializmi va uning yaloqchilarining Sharq Turkistonning territoriya butunligini bo'lish g'arzi Sharq Turkiston xalqi o'm va sagak bo'lgan muddatda hargizmi ishga oshmaydi. Alloh Sharq Turkiston xalqini saqlasin, millatimizning birligini saqlasin. Bizni kuchlantirib, ishg'olchi imperialist Xitoy va uning yaloqchilarini mag'lub qilishimizga yordam qilsin. Amin. Sharq Turkiston Sürgündü Hökuməti və Sharq Turkiston Milli Hərəkəti 5 aprel Sharq Turkiston Milli Qozğalığının 33 yıllıqını xatırlaş. Sharq Turkiston xalqı uçrayotgan irqiy qirg'inchilikni to'xtatish va Sharq Turkistonning mustaqilligini asliga keltirish uchun Amerika qatorliq xalqaradagi davlatlarni harakatlanishga chaqiriq qilish maqsadida dunyoning har qaysi joylaridagi Sharq Turkistonlik qarindoshlarni 5 aprel kuni namoyish qilishga o'rinlashtirdi. Baş ministerimiz Salih Xudoyor Efendining chaqiriqini dehqonlarga sunamiz. Assalamu alaykum barliq Sharq Turkistonlik qarindoshlar. Hammanglarga shu vaqtinglar xayrlik bo'lsin. Bugungi so'zlashimning sababi 3 masala to'g'risida. Birinchisi 1990 yilning 5 aprel, ya'ni 5 apreldagi Sharq Turkiston Milliy Qo'zg'olonining 33 yilligini xatirlash uchun, ikkinchisi yana shu yaqinda Sharq Turkiston Sürgündü Hökuməti o'tirib qo'ygan raysinash faoliyatini yana qaytadan tashviq qilishga va xalqimizning buningga ovoz qo'shishga va buningga qatnashishga chaqirdi. Uchinchi Xitoy va Xitoy istixborotining g'alchilarining va hamkordoshlarining Sharq Turkiston xalqini pochlayman, arsida ziddiyat salaman degan uyallarga ehtiyot qilishinglarni va bu uyanga qarshi turishinglarni chaqiriq qilaman. Birinchi masalaga kelsak, hamda hammanglarga ma'lum bo'lganidek 1990 yilning 5 aprelda Sharq Turkistonning barında Sharq Turkistonning mustaqilligini asli keltirish uchun shuni tubdan nishon qilgan Zeydin Yusufning boshchiligida necha yuz va hatto keyingi nimada necha ming Sharq Turkistonliklar Xitoy tajovuzchilariga qarshi jang qildi va Sharq Turkistonning mustaqilligini asli keltiramiz deb qinini, milini va jonini qurbon qildi. Gerçi bu barındaki Sharq Turkiston Milliy Qo'zg'oloni Xitoylar tarafidan vahshiycha bostirilgan bo'lsa-mu, Sharq Turkiston xalqininki mustaqilligidan, davlatidan, o'rligini erish uchun jonini, milini fido qila oladiganligini va qat'iy mustaqilligidan voz kechmaganligini xalqaroga yana bir qatim bildirdi va dushmanimizga yana bir qatim bildirdi. Ve bu Sharq Turkiston xalqiga ümit berib ve onun keyin 90 yıllardan keyingi inqiloblarga medet bo'ldi ve örnek bo'ldi desek bo'ladi qarindoshlar. Biz bu kunni, yani Sharq Turkiston Sürgündü Hökuməti ve Sharq Turkiston Milliy Hareketi bo'lishimiz bilan bu kunni 5 aprelni Sharq Turkiston Milliy Qo'zg'olon kuni deb bekitishga to'g'ri keldi. Nima sababdan desak, 1949-yili 22 dekabrning kunida Sharq Turkiston mustaqil Sharq Turkiston Cumhuriyeti Xitoy tajovuzchilari tarafidan ag'dirilib ketdi. Gerçi onundan keyin Sharq Turkiston xalqini necha qatim qo'zg'olonlar berib ishg'oliyatga qarshi qo'zg'olonlar bergan bo'lsa-mu, eng unumlik va yoki eng tunulg'ini shu 1990-yildagi 5 apreldagi barindagi Sharq Turkiston Milliy Qo'zg'oloni eng unumlik bo'ldi va eng tunulg'ini shu bo'lganlik tufayli biz mush kunni Sharq Turkiston Milliy Qo'zg'olon kuni deb bekitishni to'g'ri ko'rdik. Shuning uchun biz Amerikaning
parlamentinin aldıda şu 4. ayının 5. günü saat 1:30'dan saat 3'gacha Amerika parlamentinin aldıda şu Şarkı Türkistan Milli Kozg'alan gününü hatırlaş bilen ve yana Amerika hükümetininki, Amerika parlamentinin Şarkı Türkistan'daki Xitayning ep berayotgan irqiy qirg'inchiligini, ishg'oliyatini tüptün hal qilish uchun Şarkı Türkistan'ni besilib olgan bir devlet deb e'tirof qilishini ve Şarkı Türkistan ve arasidagi Xitay ve Şarkı Türkistan arasidagi to'qinishni hal qilish uchun qonun o'tirib qo'yishini chaqiriq qilamiz aziz qarindoshlar. Ve biz barlık Şarkı Türkistanlık qarindoshlarni, dunyoninki har qaysi joylardagi Şarkı Türkistanlık qarindoshlarniki, tashkilotlarniki, aktivlarniki öz turishliq davlatininki parlamentlar oldida o'xshash faoliyat olib berishini talab qilamiz. Biz o'zimizga ega chiqmasak, aziz qarindoshlar, boshqalar bizga ega chiqmaydi. Biz o'zimiz chiqib mani qilpa, mani qil deb besim qilmasak, boshqasi kelib besim qilmaydi. Biz talab qilishimiz kerak. Başta biz talep kılımız, onun dikin kağını Allah'ın aziz qarindoshlar. Hareketini qilmay turib, hiç bo'lmaydi deb o'tsasak, hiç bo'lmaydi. Hareket qilsak, onun dikin hareketning meyvesi bo'ladi aziz qarindoshlar. Shuning uchun yana takrorlayman, şu barliq dunyoning har qaysi joylaridagi muhojiratlik Sharq Turkistonlik qarindoshlar va tashkilotlar o'z turishliq davlatinglarniki parlament oldida şu Şarkı Türkistan Milli Kozg'alanınki 33. yılını hatırlaş için ve Şarkı Türkistan'ni besilib olgan bir devlet deb e'tirof qilishiga chaqiriq qilamiz aziz qarindoshlar. İkinci masalaga kelsak, o'tgan hafta biz şu Şarkı Türkistan sürgün hükümeti raysınash faaliyetini başladı. Çünkü bir yerde şunda talepler oldu chet elliklardan. Şarkı Türkistan halkınınki qancha prosenti mustaqillik xohlaydi va yoki qancha prosenti Xitoyning ostida avtonomiya xohlaydi degandek. Shuni savol nim qilish uchun biz shu raysinash faoliyatini ham Facebookda ham Twitterda deb bordik. Afsuski hozirgacha 800-900 ga bormabdi texicha. Shuning uchun bu raysanashni hammanglarninki aktivlik bilan qatnashinglarga va tığım mükemmel ko'lam teşvik qilishinglarga chaqiriq qilamiz. O'zinglarninki qaysi yo'lni to'g'ri ko'rgan bo'lsanglar, o'zinglarninki fikr erkinliginglar. Shuning uchun agar Sharq Turkiston va Xitoy orasidagi to'qinishni mustaqil Sharq Turkiston davlati bilan hal qila olamiz desanglar, shuningga belgi beringlar. Yoki Xitoy avtonomiya bersa, Xitoyning ostida yani yaşaymayız deydiganlar bo'lsa, onunla belgi beringlar. Üçüncü mesele kelsak, şu faaliyetni başlamaylam Xitoy istihbarotininki kontrolligi va ostidagi ba'zi turkum Xitoyparast va yoki Xitoyning g'alchillari mayli qaysi millatdan bo'lsin, Sharq Turkiston xalqini, Sharq Turkiston zaminini, Sharq Turkiston davlatini parçalayma deb uyanlar oynamoqda. Bu yerde bu maqsadlik uyan, planlık uyan. Çünkü bu yerde Xitoy Sharq Turkistonninki mustaqilligini oldini olish uchun o'ynayotgan fitna chiqarish uyanlari va Sharq Turkistonni xalqini xalqaroda ojiz va bir-birisi bilan urush qilib ko'rsatish uchun qilayotgan uyan. Bu uyanlarga ehtiyot qilishimiz kerak va bu uyanlarga qarshi turishimiz kerak. Sharq Turkiston barliq Sharq Turkiston xalqininki tuproqi. Bütün 1.828.418 kilometr kvadratlık zemin Sharq Turkistonninki ayrılmaz, parçalanmaz zeminidir. Sharq Turkistondagi Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz, O'zbek, Tatar, hatta Mo'ng'ollar Sharq Turkistonninki avlodlari, Sharq Turkistonninki xalqi va ular tarixdan buyon Sharq Turkistonda birlikda non ichib, choy ichib, non yeb, birlikda Sharq Turkistonninki mustaqillik uchun qinini, jinini, terlerini badi aziz qarindoshlar.
Şunun için bundaq uyallarga aldanmasligimiz kerak. Tengtarlık atalmışylıqı, kengdarlık, milletçilik nimini qıysak bolmaydı. Biz Şarkı Türkistan'ınki zemin bütünlükini qoğduşumuz kerak ve Şarkı Türkistan'ınki halkının birlikini qoğduşumuz kerak. Bunun karşı erkandaq erkeklerge vaqtida cevap verişimiz kerak ve karşılık verişimiz kerak ve halkaraga undaq kişilerninki Şarkı Türkistan halkıga veya ki Şarkı Türkistan'daki meyli Uygur bolsun, Kazak bolsun veya ki başka halk bolsun ularga vekil qılmaydiganligini ko'rsatishimiz kerak aziz qarindoshlar. Şunun bilan şu videoni keng doir taqib qo'yishinglarni umid qilaman va şu Amerikadagi qarindoshlarniki şu bo'libmi Washington, Virginia, DC, Maryland atrofdagi qarindoshlarniki 5-apreldagi Amerika parlamentining oldidagi namoyishimizga chiqishinglarni chaqiriq qilamiz va hammamizga birlik, barobarlik ato qilishini, Allohning birlik, barobar ato qilishini, kuch va jasorat ato qilishini ve davoyimizni, sepimizni xoinlardan, munofiqlardan, satqinlardan ve Xitoyninki g'alchillardan uzoq tutishini ve bizninki davlatimizni asli keltirishimizga o'z panohidan yordamlarni ivatishini talab qilamiz ve onunla dua qilamiz. Daim Şarkı Türkistan'ның mustaqillik üçün dua qılın aziz qarindoshlar. Daim xalqimizninki birlik, barobarlik üçün dua qılın qarindoshlar ve daim Şarkı Türkistan milli mustaqillik davasını xoinlardan, munofiqlardan, satqinlardan xoli bo'lish uchun duo qilinglar qarindoshlar. Assalomu alaykum. İctimai axborot vositalarida tarqalgan uchurlarga qaraganda 14 mart seshanba kuni İstanbuldagi Qutatqu bilik kitobxonasida Türkiye hukumati axborot nashriyot idorasi nashr huquqiga xilof deb qaralgan bir qism kitoblarni tizimlab, nashr huquqi bo'yicha tekshirishni boshlagan. Shundaqla bir qism kitoblarni musodara qilgan. Naq maydonda tarqalgan sinlarga qaraganda Uyg'ur o'qirmanlar va atrofdagi kishilar doirlarning kitoblarni musodara qilishiga qarshilik qilganligi, saqchi mashinalarining kitob musodara qilishga yordam uchun kelganligi ma'lum bo'lgan. Qutatqu bilik kitobxonasi 2013 yildan beri İstanbuldagi Uyg'urlarning Uyg'urcha kitob ehtiyojini qondirib kelayotgan asosli kitobxonalarning biri bo'lib, kitobxonada asosligi Uyg'urcha kitoblar, Turkiyadagi cho'ng kitobxonalardan keltirilgan nashr huquqiga ega bir qism turkcha bolalar kitoblari bor ekan. Analizchilarning aytishicha, bu Xitoy hukumatining nashr huquqi bahonasi bilan muajiratdagi Uyg'urlarning Uyg'ur tilidagi kitob va asarlarni yo'qotish uchun qilgan hujumi ekan. Bir necha ay ilgari kitob ishkoplariga tizilgan kitoblar bilan ambarda saqlanayotgan necha tonna kitob, ya'ni 19 ming parcha kitob Turkiya hukumati tarafidan musodara qilinib elib ketilgan ekan. Bu qatim 5 ming parcha kitobni elib mangan. Uyg'ur qarindoshlar yig'ilib buningga qarshilik ko'rsatgan. Mashinaga besilgan kitoblar qaytarib berilgan. Kitobxonada turli tarixiy romanlarni o'z ichiga olgan nurg'ulg'an kitoblar bor bo'lib, imkon qadar qarindoshlarimizning setib olib saqlab qo'yishini tavsiya qilamiz. Amerika Chegara Mudofaa idorasi majburiy emgakning oldini olish qonunining ro'yi bo'yicha tutib qilingan 3dan 1 qism elektronlik uskunalarni qo'yib o'tgan. Ya'ni Amerikaga kirgizilishiga ruxsat qilgan. Yahoo xabar torining 14 mart kunidagi xabarda aytilishicha, seshanba kuni e'lon qilingan sonliq ma'lumotga qaraganda, Amerika tamojna xodimlari bulturdan boshlab tutib qilingan quyosh energiyasi batareyasini o'z ichiga olgan elektronlik uskunalarning 3dan 1 qismidan ko'pragini qo'yib bergan. Ya'ni Amerikaga kirgizilishiga ruxsat qilgan. Trina cheklik mas'uliyat shirkati, Jinko Solar Holding cheklik mas'uliyat shirkati qatorliq Xitoydagi asosli taxta bilan ta'minlovchi shirkatlarining quyosh energiyasi taxtasining import qilinishining cheklanishi Amerikaning quyosh energiyasi turining taraqqiyotini kechiktirgan bo'lib, bu Bayden hukumatining klimat nishoniga to'sqinlik qilgan. Sonliq ma'lumotlarga asoslanganda, Tamojna va Chegara Mudofaa idorasi tutib qilingan $841 million qiymatidagi 1627 dona sanoat molining $345 million qiymatidagi 552 elektron mahsulotlarining Amerikaga kirgizilishiga ruxsat qilgan. Elektron sohasining hisoblashicha, o'tgan yili 6 oydan boshlab Amerika majburiy emgakning oldini olish qonunining ro'yi bo'yicha
7 milyon dollar qiymatidagi 17 elektron mahsulotlarni o'z ichiga olgan 961 million dollarlik umumiy malning 88%ni chegarada tutib qolgan. Tamojna va chegara mudofaa idorasining xabarida tekshirilgan elektronlik mallarning ko'pinchisi Malayziya va Vyetnamdan import qilingan deyilgan. Yangi zamon siyosat falsafasining qurg'uchi mutafakkirlaridan faylasuf Jean-Jacques Rousseau shundoq deydi. Bir xalqda aslida davlatchilik bor bo'lsa, hukumat qurish ishi faqat shu xalqning elit sarkillarining soyasi ostida vujudga keladi. Rousseau yuqorqi so'zini yana ilgirlatgan holda, agar hukumat siyosiy elitlarning qo'lida quriladi desak, u chog'da mazkur elit sarkini qandoq belgilaymiz? Qaysi o'lcham orqali uning sarki yoki emasligini o'lchaymiz degan savolni qo'ydi. Onunca mazkur siyosiy sarkini tunishning yo'lining uning siyosiy prinsipda mazmut yoki emasligini dangsish. Umumining irodasiga, ya'ni bugungi biz ta'kidlab kelayotgan milliy irodaga ega chiqib chiqmayotganligini o'lchash ekanligini ilgari surdi. Albatta, farqli funksiyada xizmat qilayotgan o'xshamagan siyosiy tashkilotlarning bo'lishi, har birida sarkillarining o'rin tutgan bo'lishi aqalliy masala. Lekin tashkilotning vazni nuqtasidan olib aytganda, agar surgunda hukumatlar orasidan ilg'ashga to'g'ri kelsa, buning o'lchami mazkur hukumatning milliy irodaga vakillik qilayotgan yoki qilmayotganligi bilan o'lchash, e'tirof qilish yoki qilmaslikni buningga qarab bekitish, chuvish yoki isloh qilishni shu bo'yicha dangsash oqilonalikdir. Agar hukumat milliy irodaga vakillik qilayotgan bo'lsa, hamda uni texmi ilg'orlashtirib isloh qilish kerak bo'lgan taqdirda, uning yo'li changlashtirish, g'aldag'ashliklar bilan harmonlab buzish, pak bilan buzuqni sistema otliq nikoh bilan juplashtirish emas, aksicha buni isloh qilishning eng bexatar yo'li uni kuchaytirish va texmi cho'ng bir qurilma holatiga elib kelishga yaraydigan qo'llash va bor imkoniyatlarni o'rtoqlash orqali quvvatlantirishdir. Sunniy bilan aslini farq qilmasdan nuqul boshqa elning sistemlashib bo'lgan bir qism qurilmalarini, ya'ni boshqalar o'ziga mos keltirib pichqan kiyimni shu peti oriyatga elib kelib, mushiningga tushsang e'tirof qilinsa, bo'lmasa san paqshi deyishning o'zi hadsizlik, zo'talik va buzg'unchilikdir. Yig'ib aytganda, bundaq o'ttirg'i chiqishlar maqsadning isloh qilish emas, suzilayotgan bir qurilmani atalmish birlish nomlari ostida dug'lashtirish, uning iqini oldidagi harakat yo'nalishini burash, put-qo'lini tushakash urinishidan boshqa ish bo'lmaydi. Xarakterining turg'un va suvatqalarni yig'ib to'ngiltib muz yasab, orqadan uningdan dag'dam ketayotgan iqin suvga qarshi tug'an yasashdek bir ish ekanligi aniq bo'lgan bundaq bir urinishlar ichidan qamlashtirolmaganda teshidan chumoq silib, o'rinsiz sun'iy fantaziyalar orqali hapilishlar isloh qilish emas, imo qilish ujuqtirishdir. Qurish emas, o'rishdir. Ihyo qilish emas, ifsod etishdir, ya'ni buzishdir. Tarixiy saboqlarmi, siyosiy saboqlarmi, aqliy tahlillarmi navbatdagi ishni surgunda hukumatdan boshlash otliq projening asli xarakterining nimaligini yuqorqida xulosa qilib turibdi. Shundaqkan, masalani shirkat yoki tijorat jidali kabi ikki taraf masalasi sifatida qarab tomosha ko'rish qancha mas'uliyatsizlik hisoblansa, oq-qora aniq turgan bir ishlarda masalani yana kelib hukumat masalasidan iborat Sharq Turkistonliklarning siyosiy taqdiriga munosabatli harakatlardagi tugunlarni go'yo taraflarning o'zaro ishida qarab tashlab qo'yish, mohiyatda avlod nasllarining taqdirini ashu so'z egasi bo'layotganlarning majrolariga tashlab qo'yishdan farqi yo'q bo'lgan angsizlikdir. Bundaq qilishmi o'z navbatida siyosat ko'chasidagi van kampirlarning chapchiligini bozor topqizishga, fasodchiliklarni keng tasha yeyishga ko'rurman bo'lishdan boshqa ish bo'lmag'usi. Sura Baqaraning 11 va 12 oyatlarida shundoq deyiladi. Ularga yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar deyilsa, biz isloh qilguvchilarmiz deydi. Ogoh bo'linglarki, haqiqatan ularning o'zlari buzg'unchilardir. Lekin buni o'zlari tuymaydi. Burhan Muhammadning siyosat to'qmishining van kampirlari nima deydi nomli maqolasidan elindi. Hörmətli görürmənlər, xəbərlərimizni köngünüzlər üçün köp rəhmət. Kelər qitimki proqramımız görüşkəcə Allah'a amanet bolğaysızlar.